Dasturimiz davom etadi. Jizzax viloyati hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega M39 Toshkent-Termiz avtomobil yo'lidan bir kecha kunduzda 25-30 mingta transport vositalari harakatlanadi. Bu albatta avtomashinalar oqimi yuqori ekanligi va haydovchilardan hushyorlikni oshirishni talab etadi. Biroq afsuski, uzoq masofadan harakatlanib kelayotgan transport vositalari haydovchilari charchoqlik alomatlari sabab rul boshqaruvida uxlab qolishi va yo'l transport hodisalari sodir etilishiga sabab bo'lmoqda. Navbatdagi lavhada shu xususda so'z yuritiladi. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash joizki, joriy yilning o'tgan davri mobaynida Jizzax viloyati hududida charchoqlik alomati sababli rol boshqaruvida uxlab qolish oqibatida 33 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib, ularda 20 nafar fuqarolar vafot etgan, 23 nafar fuqarolar turli tan jarohatlari olishgan. Joriy yilning 8-avgust kuni Zomin tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega A376 Jizzax-Qo'qon avtomobil yo'lining 236 kilometrida Zomin tumani 500 qishlog'ida yashagan 1991 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli avtomashinasini Xavas Dashtobod yo'nalishida harakatlanib kelayotgan vaqtida haydovchi o'ziga qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib borayotgan Jizzax viloyati Zomin tumani Pishag'ar mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1991 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Zel 130G rusumli avtomashinasini yo'liga chiqib ketib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Nexia rusumli avtomashina to'qnashuvi so'ng to'liq yonib ketishi oqibatida ushbu avtomashina haydovchisi tan jarohati olib voqea joyida vafot etgan. Nima bo'ldi holat? Holat o'sha yerdan mashinani o'ynab kelyapti, yon mashinada sheriklar chekiga olib turib o'tib ketdi, mashina o'ynab kelyapti dedi. Shuni chekiga yo'ldan oldi bo'lganim tushdi, orqa bo'lganim tushgan yo'qda. Shundayki urilyapti, mashina og'darilib birdaniga yong'in chiqyapti. Necha kishi bor ekan mashinada? Ichida bir kishi edi. Nexia 2 avtomashinasini Xavas Dashtobod yo'nalishi bo'yicha boshqarib kelib, o'zi yashab turgan xonadonga qayrilish maqsadida unga nisbatan qarama-qarshi tomondan harakatlanib kelayotgan Zil avtomashinasini o'tkizmasdan chapga qayrilayotgan paytida Zil avtomashinasi ushbu Nexia avtomashinasining o'ng tomonidan kelib urilgan. Avtomashina ag'nab ketib, avtomashinadan yong'in chiqib, Nexia avtomashinasi haydovchisi 100% kuyish oqibatida halok bo'lgan. Holat yuzasidan Zomin tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul rahbarlari tomonidan mazkur yo'l transport hodisalarining tezkor muhokamalari voqea joyida tashkil etilib, haydovchi va yo'lovchilarga hushyorlikni oshirish, charchoqlik alomati bo'lganda rol boshqaruviga o'tirmaslik va yo'l harakati qoidalariga amal qilishlik bo'yicha targ'ibot ishlarini amalga oshirdilar. Shu o'rinda hurmatli harakat ishtirokchilari, charchoqlik alomati bo'lganda rol boshqaruviga o'tirmang. So'ngra afsus va nadomat chekishdan foyda yo'q. Shunday ekan, doimo yo'l harakati qoidalariga amal qiling. O'zingiz va yaqinlaringiz xavfsizligiga e'tiborsiz bo'lmang.